Assalomu alaykum. Siz bilan joriy kuzimizning so'nggi yakshanbasi anorog'i tahlilnoma dastur orqali ko'rishib turibmiz. Garchi sanalar hali qish boshlanmaganini ko'rsatib turgan bo'lsa-da, tabiat allaqachon qahratonning xovurini olib bo'ldi. Ammo o'tayotgan haftada qalbimizga bahoriy ilg'lik baxsh etadigan voqealar ham ko'p bo'ldi. Ijodiy jamoamiz ana shu muhim voqealiklarni tahlil qilish va ularni sizga yetkazish tadorigida dastur avvalda esa hafta manzarasini qisqa satrlarda yodga olamiz. 20 noyabr kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Mirzo Ulug'bek tumanidagi dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parkiga tashrif buyurdi va yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Bu yerda yana 7 ta lotda qurilish amalga oshirilib, IT ofislar, biznes markazi, mehmonxona va boshqa binolar barpo etish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari ushbu yangi bosqich qurilishiga tamal toshi qo'ydi. Prezidentimiz shu kuni O'z Expo Markaz milliy ko'rgazmalar majmuasi o'tayotgan O'zbekiston sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasi bilan tanishdi. Mahalliylashtirishni kengaytirish, import bo'layotgan detallar ishlab chiqarilishini o'zlashtirish, sifatini ta'minlash orqali xaridor orttirish zarurligini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari tashrif buyurgan navbatdagi manzil poytaxtimizda bunyod etilayotgan O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markazi bo'ldi. Davlatimiz rahbari asos solgan ushbu muassasa xalqimizning boy o'tmishini, ilm-ma'rifat rivojiga qo'shgan katta hissasini namoyon etadigan yaxlit majmua bo'ladi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 21 noyabr kuni aholini ijtimoiy muhofaza qilish bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Xalqaro tajriba asosida bu borada yangi tizim joriy etilishi belgilandi. Iste'mol savati va yashash minimumini hisoblash tartibi hamda iste'mol me'yorlarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Shuningdek, aholining ehtiyojmand qatlamini aniqlash va nafaqa to'lashning aniq mezonlarini joriy etish, ijtimoiy yordam oluvchilarning yagona reyestrini shakllantirish bo'yicha topshiriqlar berildi. 22 noyabr kuni davlatimiz rahbari Italiyaning Lombardiya viloyati gubernatori Attilio Fontana boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni kengaytirish, jumladan Lombardiya bilan amaliy hamkorlikni rivojlantirishning istiqbollari ko'rib chiqildi. Viloyatning taniqli universitetlari bilan yuqori malakali, avvalo muhandislik ixtisosliklari bo'yicha mutaxassislar tayyorlash borasidagi hamkorlikka alohida e'tibor qaratildi. Shu kuni prezidentimiz uy-joy qurilishi bo'yicha yangi tizimni amalga oshirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazdi. Keyingi yillarda minglab uylar qurilgan bo'lsa-da, aholiga turar joy yetishmayotgani, ko'pchilik uylarning sifati talabga javob bermasligi ta'kidlandi. Endi uylar to'liq xususiy sektor tomonidan qurilishi, buning uchun yer maydonlari auksion orqali ajratilishi, qishloq joylarda uylar massiv shaklda barpo etilishi belgilandi. 20 noyabr kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Mirzo Ulug'bek tumanidagi dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parkiga, poytaxtimizdagi O'z Expo markazida o'tayotgan sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasiga hamda bunyodkorlik ishlari jadallik bilan olib borilayotgan O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markaziga tashrif buyurdi. Keling, shu xususda tayyorlangan maxsus sharhga navbat berishdan avval mamlakatimiz rahbari tashrif buyurgan manzillarning yangi O'zbekistonning iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy yuksalishiga qo'shadigan hissasi haqida qisqacha bir to'xtalib o'tadigan bo'lsak. Xo'sh, IT sohasining taraqqiyoti O'zbekistonga nima beradi? Hamma narsa qiyosda oydinlashadi. Bugun dunyoda dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari sohasidan topadigan daromadi evaziga xalqini oyoqqa turg'azgan davlatlar talaygina. Masalan, mazkur soha Hindiston iqtisodiyotiga har yili 185 milliard dollar daromad keltiradi. Bu mamlakat yalpi ichki mahsulotining 7.7% degani. Qolaversa, bugun tarmoqda 4 million kishi ish bilan band. So'nggi yillarda axborot texnologiyalari sohasi Belarus iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlaridan biriga aylanib ulgurdi. Mamlakat hududida tashkil etilgan yuqori texnologiyalar parki markaziy va sharqiy Yevropadagi eng yetakchi innovatsion IT klaster hisoblanadi. Masalan, 2018 yilda mamlakatdagi 14.5% ish o'rni aynan park rezidentlari tomonidan yaratilganini ham misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Ana shu jihatlar inobatga olinib, O'zbekistonda ham mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan IT sohasida o'ziga xos yangi tizim yaratilmoqda. Prezidentimiz 2018 yilda Hindistonga davlat tashrifi chog'ida erishilgan kelishuv asosida mamlakatimiz tarixida ilk bor dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki IT park tashkil etildi. Bugun IT parkda faoliyat yuritayotgan yurtimizning Wunderkind o'g'il-qizlari okean orti mamlakati Amerika Qo'shma Shtatlarining transport korxonalariga, logistika hamda kafe va pitseriyalariga outsourcing bo'yicha texnologik xizmat ko'rsatyapti. Shuni ham alohida qayd etish kerak, IT parkining yillik ishlab chiqarish quvvati 2020
yılda 10 milyon dolardan ortışı kutilmoqda. 2025 yılda esa bu ko'rsatkich 100 milyon dollarga yetadi. Davlatimiz rahbari bu yerda faoliyat yuritayotgan yoshlar bilan muloqotda bo'lib, ularga dalda berar ekan, jumladan shunday dedi. Bugun O'zbekiston barcha sohalarda o'zini namoyon etmoqda. O'z vaqtida axborot texnologiyalariga e'tibor qaratganimiz yaxshi natijalar bermoqda. Bitta dasturiy mahsulot davlatimizga qancha naf keltiradi. Korrupsiya byurokratiyani bartaraf etadi. Odamlarga qulaylik yaratadi. Har doim yodda tutinglarki, sizlarning ishingiz juda ham muhim. Galdagi sharhimizda 23 noyabr kuni davlatimiz rahbari tashrif buyurgan poytaxtimizdagi dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parkining mamlakatimizning IT taraqqiyotiga qo'shargan hissasi, O'z Expo markaz, milliy ko'rgazmalar majmuasida o'tgan O'zbekiston sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasining sanoat salohiyatimizni rivojlantirishdagi roli hamda O'zbekiston islom sivilizatsiyasi markazining diniy ma'rifiy yuksalishimizda tutajak ahamiyati keng tahlil qilinadi. Mamlakat qachon rivojlanadi? Taraqqiyot nuqtalari qaysi soha va tarmoqlarda namoyon bo'lmoqda? Aholining yaxshi yashashi, farovon hayot kechirishi, yangi ish o'rinlari yaratilishining asosiy omili nimada? Sanoat iqtisodiy rivojlanishning drayveri bo'la oladimi? Albatta, yurtimizning ravnaqi ushbu sohadagi faollik bilan bevosita bog'liq. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2017-2019 yillarda respublikamiz iqtisodiyoti 15.8% o'sgan. Yalpi ichki mahsulotning o'rtacha yillik o'sish sur'ati 5%ni tashkil qilmoqda. Biz shu vaqtgacha xorijda ishlab chiqarilgan mahsulotlarga o'zgacha mehr berdik. Ayni shu turdagi o'zimizda ishlab chiqarilganini esa unchalik ham mensimadik. Yoki oddiy detalni mamlakatimizda ishlab chiqarish imkoniyati bo'la turib chiqarmadik. Tayyorni xorijdan valyutaga xarid qildik. Korxonalarimiz o'rtasida esa ma'lumot almashish, kim nima mahsulot chiqarayotgani haqida fikrlashish yetishmadi. Soha tili bilan aytganda, haqiqiy kooperatsiya yo'lga qo'yilmadi. Hamma o'zicha o'z bilganicha ishlashga intildi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Toshkentda O'zbekiston sanoat yarmarkasi va kooperatsion birjasini o'tkazish bo'yicha ilgari surgan tashabbusining ahamiyati nimada? Yakunga yetgan haftada davlatimiz rahbarining yarmarka faoliyati bilan shaxsan tanishish maqsadida O'z Expo markaz pavilyonlariga tashrif buyurishi bunday savollar zamiridagi mazmunni yanada oydinlashtirdi. Ushbu tashrif sanoatchilar uchun ulkan qo'llab-quvvatlov bo'ldi. Ularni yangi turdagi import o'rnini bosargan mahsulotlar ishlab chiqarishga, ish o'rinlarini yaratishga undadi. To'g'ri, oldinlari ham shu kabi yarmarkalar, birjalar tashkil qilingan, ammo samaradorlik ko'zga tashlanmagan. Barchasi qog'ozlarda yaxshi-yu, amalda esa o'sha bo'lib qolavergan. 2 yil davomida birja orqali to'rtlar o'tkazilishi boshladi. Ochig'ini aytaman, 2 yil davomida bitta ham to'rt yuta olmadim. Vositachi firmalar qatnashib 90% to'rtlarni o'shalar yutib olishdi. Va oxir oqibatda o'zimizga kelib shu mahsulotni yasab beringlar deb bizdan iltimos qilishdi. Mana vistavkani boshqa tomonga qilindi. Prezidentimizning kelishlari juda katta turtki bo'ldi. Ma'naviy tomondan, iqtisodiy tomondan rivojlanishga o'zining katta hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Endi shunchalik tadbirkorlik ko'payib ketdiki, biz oxirgi kungacha qatnasha olamizmi, yo'qmi degan masala turganmiz. Hozir konkurrentsiya hattoki mashqni o'zida ham bo'lib chiqadi, yarmarkada ham bo'ladi. Bu galgi sanoat yarmarkasi va kooperatsion birja ishtirokchilarining qarashlari ham o'zgargan. Ular yurakdan e'tirof etishmoqda. Mahalliy va xorijiy bozorlarda talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarish uchun sanoatda kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish, xo'jalik yurituvchi subyektlar o'rtasida o'zaro hamkorlik uchun qulay shart-sharoitlar yaratish mamlakatimiz iqtisodiyotini jadal rivojlantirishning muhim sharti hisoblanadi. Barcha sohalari jadal rivojlanish bosqichiga o'tgan mamlakatimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brendi ostida mahsulot ishlab chiqarish, bu mahsulotlar bilan ichki bozorni to'ldirish. Ana boring,
اکسپرت که چخارشته خم جدی سلجیشلر بار. براق خالیش که سال مگن این کاریتلر جدا خم کوب. پریزیدنتمزدین جاری یل برینچ مای کنو قبول خلنگن سانوات کپیراتسسن یانده رواجنانترش و طلب یقار بولگن مخصولاتلر اشلب چخارشنه کنگیترش چاره تدبرلر دورستگی قرار بلن تایار مخصولاتلر، بودلوچو بیوملر، خامشو و متریاللرنی ینگی تورلرن اوزلشترش بوچه انخ وزیفالر بیلگیل برگنیده. ینگی شکل و مزموندگی سانواتکی یرمرکسی و کپیراتسون بیرژاسی بر هفته دوامده اوزبکستاننگ برچه سانوات ایشلب چیخاروچیلری و خریدارلرنی تدبیرکارلرنی بر جایگه جمع قیلا اولدی اولرنینگ اوزارا ملاقات میدانیگه aylandi. Aytish kerakki, ko'rgazmaga qo'yilgan mahsulotlarning barchasi mamlakatimiz sanoatchilari tomonidan ishlab chiqarilgan. Bular tinimsiz mehnat va mahalliylashtirish dasturining hayotga tatbiq etilishi natijasi. Albatta, bu boshlanishi. Bir vaqtlar to'liq chet eldan valyutaga kirib kelgan mahsulotlar bugun 60-70% ga, ba'zilari esa 100% o'zimizda ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yildi. Bundan esa har birimiz faxrlanishimiz kerak. Lekin bu so'nggi nuqta emas. Ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizga butlovchi qismlar chet ellardan ko'p oladik. Masalan, bizda butlovchi qismlar, rezina texnika mahsulotlari, metal obrabotkalari, yana filtrlar, materiallar chiqdi. Faqat o'zimizda ishlab chiqarayotgan ekan, biz uni bilmasdan chet ellardan olib kelib yuribmiz. Davlatimiz rahbari ishlab chiqaruvchilar bilan bo'lgan suhbatda alohida ta'kidladiki, biz shu vaqtga qadar mahalliylashtirish masalasiga yuzaki qarab kelganmiz. Ba'zilarimiz esa bu boradagi siyosatni umuman tushunmaganmiz. Ishlab chiqaruvchi qachon rivojlanadi? Mahsulotning egasi bo'lsa. Bu yarmarkaga kelgan har bir korxona va tadbirkor natijaga erishishi oddiy gaykadan tortib katta mashinalargacha xaridorni topishi kerak. Uni ishtirokchilar rozi bo'lgunicha davom etirish lozim dedi prezidentimiz. Xush, bugungi kunda mamlakatda mahalliylashtirish ishlarining holati qanday? Joriy yilda jami 873 ta loyihani amalga oshirish hisobiga 18.2 trillion so'mlik mahalliylashtirilgan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilishi belgilangan. Jumladan, tarmoq tarkibiga kiruvchi korxonalarda 493 ta loyihani amalga oshirish hisobiga 15.6 trillion so'mlik va hududiy korxonalarda 380 ta loyihani amalga oshirish hisobiga 2,5 trillion so'mlik mahalliylashtirilgan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish belgilangan. Yalpi ichki mahsulotda ham sanoatning ulushi yildan yilga ortib borayotganini ko'rish mumkin. Misol uchun 2016 yilda 22.2%ni qayd etgan bo'lsa, 2019 yilning so'ngiga borib bu ko'rsatkich 29%ga chiqishi kutilmoqda. Ushbu sanoat yarmarkasi va kooperatsion birjada respublikamizning 1000ga yaqin ishlab chiqaruvchilari 10 mingdan ortiq mahsulotlari bilan ishtirok etdi. Muhtaram prezidentimiz kelib uchrashdilar, tadbirkorlar bilan suhbat o'tkazdilar. Natijalarimiz yomon emas, kayfiyat ham yomon emas. Hamma bir-birini mahsulotini ko'rib, qiziqish uyg'onib, bir-birlarini shartnoma tuzyaptilar. Bunga qo'yilayotgan haqli talab mahalliy ishlab chiqarishni rivojlantirish, korxonalar o'rtasidagi kooperatsiyani qo'llab-quvvatlash, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar haqida barchani xabardor qilish, nafaqat ichki bozorga, balki eksportga mahsulot chiqarish. O'zbekistonda bir nechta ishlab chiqariladigan mis boltlar, mis quvurlar, mis plastinkalar topdik, mana shuni evazida hozir ular bilan kelishib oldik. Agar bizaga kerakli bo'lgan razmerlarni, o'lchamdagi ehtiyot qismlarni chiqarib berishadigan bo'ldi. Xudo xohlasa 2020 yilga borib bir nechta qismni o'zimiz shu yerda ishlab chiqarsak, 2020 yilda 2 million dollar importni kamaytirish imkonimiz bor ekan bizani. 2017-2019 yillarda mamlakatimizda sanoat ishlab chiqarish hajmi 24%ga o'sdi. Misol uchun, mashinalar, uskunalar va avtotransport vositalari ishlab chiqarish 2.2 barobar, to'qimachilik, kiyim-kechaklar va charm mahsulotlari 14.6%ga, qurilish mahsulotlari 1.3 barobar, metallurgiya mahsulotlari 14.4%ga, kimyo mahsulotlari, rezina va plastmassa tovarlari 14.4%ga, muhim farmatsevtika mahsulotlari va preparatlari 1.2 barobar ortdi. Bu vaqt mobaynida qayta ishlash hajmlaridagi jadal o'sish ko'rsatkichlari iqtisodiyotimiz drayveriga aylandi. Lekin mavjud imkoniyat va sohalarning salohiyati yuqori. Mahallalashtirish samaradorligini oshirish faqat kooperatsiya yo'li bilan qilish mumkin. Ya'ni avtopromni o'zi avtoprom tizimidagi sohalar bilan bunga erish bo'lmaydi. Mana hozir turli soha vakillari bilan shu bilan birgalikda mayda ishlab chiqaruvchilar, shuningdek importyorlarimiz bor.
Hozir yirik importyorlarni biz ro'yxatini tuzganmiz, ular bilan aloqaga chiqdik. Ular bizaga bugungi kunga avtopromga kerak bo'lgan talabni ko'rib hayron. Sizlarga shu kerak bo'lsa biz ishlab chiqarishga tayyormiz deyapti. Biz aytamizki, ke shu sifatda, darajasida birga ishlab chiqaraylik. Haqiqatan importga moyil bir tizim bo'lib qolganmiz. Hozir odatdan ketib, hamkor sifatida ish tashkil qilmoqchimiz. Ushbu sanoat yarmarkasi va kooperatsion birjaning oldingilaridan yana bir muhim farqi shundaki, barcha shartnomalar onlayn tarzda qayd etib borilmoqda. Bu bilan turli qog'ozbozlik va ko'zbo'yamachilik holatlarining oldi olinyapti. Xususan elektron kooperatsiya portali, statistika, bojxona, soliq, sertifikatlashtirish idoralari ma'lumotlar bazasi bilan integratsiyalashgan bo'lib, foydalanuvchilar, ayniqsa tadbirkorlik sohasi vakillari onlayn tarzda muhim axborotlarga, jumladan respublika da ishlab chiqarilayotgan sanoat mahsulotlarining turlari, texnik tasnifi va sifat ko'rsatkichlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lmoqda. Prezidentimiz mamlakatimizda sanoatni yanada rivojlantirish pravardida odamlarning yashash sharoitini yanada yaxshilash, yangi ish o'rinlarini yaratish nuqtai nazaridan mutasaddilarga topshiriqlar berdi. Xususan, bundan buyog'iga tayyorlanadigan loyihalarda mahalliylashtirish ko'rsatkichlari aniq raqamlarda ifoda qilinadi. O'zbekiston sanoat yarmarkasi va kooperatsiya birjasi yakuni bilan erishilgan natijalar ko'p narsani anglatadi. Davlatimiz rahbari sanoat yarmarka va kooperatsion birjada bir qator vazirlik, idoralar, tarmoqlar rahbarlari bilan hamda kichik biznes vakillari bilan suhbatlarida ularni tomonlardan ishlab chiqarilgan mahsulotlarning sifatini ta'minlash orqali mahalliylashtirishni kengaytirish, import qilinadigan mahsulot ishlab chiqarishni o'zlashtirish va jami biznes mijozlarining sonini ko'paytirish zarurligini ta'kidladilar. Bir tomondan bu 20 tadan ortiq tarmoq vazirliklar va idoralari, boshqa tomondan o'sayotgan xususiy biznes ushbu jarayonning asosiy ishtirokchilari bo'ladi. Sanoat yarmarka ishtirokchilari bilan batafsil va puxta muloqotlar chog'ida davlatimiz rahbari tomonidan ikki muammoni, shu jumladan birinchisi eng dolzarb masalamizni bu ish o'rinlarini yaratish va ikkinchisi import o'rnini bosuvchi va eksport yo'naltirilgan mahsulotlarni ishlab chiqarish maqsadida o'zaro hamkorlik sxemasini doimiy ravishda tashkil etish vazifa topshirdilar. Birinchidan bu iqtisodiyot va sanoat vazirligi tayyor mahsulotlar, butlovchi buyumlar, xomashyo va materiallarni ishlab chiqarish hajmini oshirish hamda sanoatda kooperatsiya aloqalarini kengaytirish bo'yicha tarmoq va hududiy korxonalar tomonidan amalga oshirilayotgan tadbirlarni muvofiqlashtirish. Ikkinchi masala, bu joylarda birinchi o'rinbosarlari hokimi birinchi va investitsiya bo'yicha o'rinbosarlari bilan yaqin hamkorlikda hokim yordamchilari asosiy vazifasi ishlab chiqarishni maksimal darajada mahalliylashtirishni ta'minlash va tegishli hududlarda sanoatni kooperatsiya aloqalarini kengaytirishdan iborat bo'ladi. Yana bitta juda muhim masala bu investitsiya va tashqi savdo vazirligi tashqaridan kelgan investitsiya loyihalarida 30% mahsulotlarini bu mahalliylashtirishdan iborat bo'lishi ko'zda tutiladi. Bugungi kunda 24 noyabrda elektron portalda kichik va o'rta biznes soni 13240 ta ro'yxatdan o'tdi va ularni negizida 18700 tadan ko'p bularni tayyor mahsulotlarni taqdim etildi. Bu elektron portalda hozirgi kunda 5480 ta kontraktlar tuzilib, umumiy hajmi 1 trillion so'mdan oshdi. Bunday chora-tadbirlarning amalga oshirilishi pravardida. Kichik biznes subyektlari, yirik sanoat korxonalari bilan kooperatsiya aloqalarini kengaytirib, yangidan-yangi imkoniyatlarning paydo bo'lishiga olib keladi. Natijada bir tomondan yirik sanoat korxonalarining iqtisodiy samaradorligi oshadi, boshqa jihatdan kichik biznes subyektlarining ko'payishi, ular ishlab chiqarish hajmi va daromadlarining sezilarli darajada o'sishi, eng muhimi, yangi ish o'rinlari tashkil etilib, bandlikning oshishi ta'sirida aholi farovonligi, turmush darajasi yuksalib boradi. Kelib, axborot texnologiyalari zamonaviy taraqqiyotning ajralmas qismiga aylanib ulgurdi.
tobora global ahamiyatga ega bo'lib borayotgan mazkur soha kun sayin emas, soat sayin rivojlanmoqdaki, unga monand jamiyat hayotining barcha jabhalarida uning imkoniyatlari, qulayliklardan yanada kengroq foydalanishga ehtiyoj kuchaymoqda. Yangilanish yo'lidan shiddat bilan ildamlayotgan O'zbekiston uchun ham axborot texnologiyalari qamrovini oshirish, bu borada yangidan yangi usullarni izlab topish dunyoning rivojlangan davlatlarida obdon sinovdan o'tgan innovatsion g'oyalarni tatbiq qilishning ahamiyati beqiyos. Davlatimiz rahbarining 2018 yil oktyabr oyida Hindistonga davlat tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlar orasida qator sohalar bilan birga aynan axborot kommunikatsiya texnologiyalariga daxldor hamkorlik loyihalari ham bor ediki, bugun ular jadallik bilan qog'ozdan amaliyotga ko'chmoqda. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida tashkil etilgan dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki buning yorqin misolidir. Nihoyasiga yetgan haftada O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ushbu IT parkka tashrif buyurib, uning faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 10 yanvardagi dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan texnologik parkni bunyod etishga kirishildi. Qurilish ishlari jadal olib borilib, joriy yilning iyul oyida uning dastlabki binosi foydalanishga topshirildi. Shu'rinda ushbu markaz haqida muxtasar ma'lumot. IT parkda zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalari va innovatsiyalarni qo'llagan holda moliyaviy marketing, yuridik konsalting xizmatlari ko'rsatiladi. Bu startup sohasi bo'yicha endigina o'z faoliyatini boshlaganlar uchun biznes reja va mahsulotlarni targ'ib qilish strategiyasini to'g'ri tuzish, bozor va raqobatchilarni o'rganish, iqtisodiy faoliyatni to'g'ri yo'lga qo'yishda ko'mak beradi. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida yetakchi kompaniyalar vakillari va mutaxassislarni jalb etgan holda turli mahorat darslari, treninglar, malaka oshirish kurslari hamda ilmiy amaliy anjumanlar va seminarlar o'tkaziladi. Londonda qilib aytganda, mana shu yerda O'zbekiston yoshlari uchun innovatsion madaniyat va tadbirkorlik muhiti yaratiladi. Buning uchun texnoparkda barcha qulayliklar mavjud. Axborot va moliya texnologiyalari, logistika, elektron tijorat, elektron ta'lim, biotexnologiya va boshqa yo'nalishlardagi ilk loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Qayd etish kerak, mazkur texnopark rezidentlari sifatida ro'yxatdan o'tgan korxonalar 2028 yilning 1 yanvariga qadar soliqlar va bojxona to'lovlaridan ozod etilgan. Bu soha mutaxassislariga katta rag'bat bo'lib, texnoparkka bo'lgan qiziqishni oshirmoqda. Buni o'tgan qisqa vaqt ichida uning rezidentlari soni 300 dan ortganligida ham ko'rish mumkin. Texnoparklarni rivojlantirish va dasturiy ta'minotchilar yaratuvchilarini qo'llab-quvvatlashga IT sohasida yetakchi davlatlardan biri Hindistonning ilg'or tajribasini jalb qilish maqsadida Hindiston dasturiy texnologiyalar parklari jamiyatining malakali mutaxassislari taklif etildi. Ma'lumot o'rinda qayd etish joizki, ayni paytda ushbu jamiyat Hindistonda 57 ta texnopark ochib, ularning faoliyatini qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Davlatimiz rahbari texnoparkka tashrifi jarayonida IT mutaxassislarining startup loyihalari bilan tanishdi. Bu yerda faoliyat yuritayotgan mutaxassislar asosan yoshlardan iborat bo'lib, aksariyat innovatsion loyihalar 30 yoshdan kichik bo'lgan yigit va qizlar tomonidan ishlab chiqilmoqda. Texnoparkda outsourcing kompaniyalar ham ish olib boryapti. Mana shunday kompaniyalardan birida bugungi kunda hatto Amerika Qo'shma Shtatlaridagi transport korxonalariga, logistika kafe va pitseriyalarga esa outsourcing bo'yicha texnologik xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Outsourcing inglizcha so'z bo'lgani uchun keling men sizga misollar bilan keltiraman. Bu xizmatda Amerika Qo'shma Shtatlari misolida keltiradigan bo'lsak, logistika sohasida masalan yukni A nuqtadan B nuqtaga yetkazib berish deb oladigan bo'lsak, bizga buyurtmachi buyurtmasini beradi. Buyurtmani olgandan keyin biz yuk tashuvchi korxonalarga murojaat bilan chiqamiz. Ya'ni hamma narsa internet orqali bo'ladi. Toshkentdan turib o'sha yerdagi buyurtmani olib
Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan yuk tashuvchi korxonalariga biz ma'lumotlarni jo'natamiz. Shu bilan birgalikda ma'lumotni ketgandan keyin eng arzon, eng sifatli, eng tez yo'llar bilan, qulay yo'llar bilan eltib berish xizmatini biz o'zimizni xizmatlarimizni ko'rsatamiz. Eng qiziqarli joyi shundaki, biz shu barcha xizmatlarni O'zbekistondan turib ko'rsatamiz. O'zimizni xizmatlarini jahon bozoriga eksport qilish bilan shug'ullanamiz. Texnoparkning bu kabi xizmatlari arzonligi, dunyodagi analoglardan sifati qolishmasligi bilan xorijliklarga ma'qul bo'lmoqda. Iqtisodiyotimiz barqarorligi, har bir sohaning sifati va samaradorligi, aholiga qulayliklar yaratish axborot texnologiyalari bilan bog'liqdir. Shuning uchun bu sohaga yanada keng imkoniyat, zarur infratuzilma yaratish, mutaxassislarni har tomonlama rag'batlantirish, qobiliyatli yoshlarni tarbiyalash kerak dedi prezidentimiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida 6-7 yil mobaynida ilm oldik, tahsil oldik, shu informatsion texnologiyalar yo'nalishida ilm orttirdik. Xuddi o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari, Britaniya va boshqa rivojlangan mamlakatlardagi bor imkoniyatlar bugungi kunda O'zbekistonda ham bor. Mana bunga oddiy misol qilib o'zimizni mana shu IT parkda bizning korxona rezident hisoblanadi va shu rezident sifatida olgan imtiyozlarimiz, soliq imtiyozlarimiz va boshqa to'lovlardan bo'lgan imtiyozlarimiz bizni yanada ko'proq ishlashga intilishimizga sabab bo'ldi bugungi kunda va bizning korxona dasturiy ta'minot bilan nafaqat O'zbekiston, Amerika Qo'shma Shtatlari, Xitoy, Rossiya Federatsiyasiga ham bugungi kunda dasturiy ta'minot biz sotamiz va ta'minotini bugungi kunda O'zbekistondan turib olib boryapmiz va biz aniq ayta olamiz, agar shu tempda ketadigan bo'lsak, biz 2-3 yilda o'sha dunyoda hozirgi kunda yetakchi bo'lgan biznes protsesslarini outsource qilish, dasturiy ta'minotda birinchi o'rinda turgan Hindiston, Filippin mamlakatlari bilan 2-3 yilda raqobat mamlakatlar qatorida bo'lishimizga meni ko'zim yetadi. Hozircha 300 ta odamni ish bilan ta'minladik, lekin bu bizning potensial emas. Biz 1000 tagacha odamlarni, yoshlarni ishga qabul qilamiz. Davlat rahbarimizni bizni IT parkga tashriflari biz uchun katta bir motivatsiya bo'ldi desak bo'ladi. Nafaqat menga, balki bu yerdagi xizmat qilayotgan yoshlarga, bular hammasi ko'rib prezidentimiz bevosita ham har biri bilan alohida suhbatlashib, soha bilan yaqindan tanishdilar, fikrlari bilan o'rtoqlashdilar. Bundan tashqari bizni boshqa loyihalar bilan yaqindan qiziqdilar. Bulardan biri qishloq xo'jaligi sohasida dron bilan qanaqa foydalansa bo'ladi. Masalan, fermer oladigan bo'lsak, fermerini yeri bo'ladi, lekin u qayeriga suv yetib boradi, qayeriga mineral o'g'it yetib boradi, uni fermer ko'z bilan ko'ra bilmaydi. Shuni arzon va eng tez qulay yo'li bu dron bilan o'sha fermer yeri bo'lgan hududlarni analiz qilib va tezda o'sha yerni unumdorligi, hosildorligi, holati, ya'ni kasalliklar bo'lsa kasalliklarini aniqlab berish imkoniyatini beradi. Undan tashqari mineral o'g'itlarni qayerga ko'proq e'tibor berish kerak, qayerga kamroq e'tibor berish kerak, shu har bir holat bo'yicha 7 ta parametr bo'yicha bu dasturiy, biz ishlab chiqargan dasturiy ta'minot shu narsani bizga tahlil qilib beradi. Bizning bu loyihamiz davlat rahbarimizga ma'qul keldi va yana ham takomillashtirib iqtisodiyotimizni real sektorlarida tajribadan o'tkazib, Toshkent viloyati hududida shu narsani sinovdan o'tkazish bo'yicha ko'rsatmalarni berdilar. IT park albatta bular bilan cheklanib qolmaydi. Soha rivojiga yanada keng sharoit yaratish maqsadida bu yerda yana 7 ta lotda qurilish ishlari olib boriladi. Ya'ni IT ofislar, biznes markaz, mehmonxona va boshqa zarur obyektlar barpo etilishi rejalashtirilgan. Boshqacha aytganda, bunyod bo'ladigan IT shaharcha o'zining zamonaviy qiyofasi, aqlli texnologiyalarga asoslangan infratuzilmasi bilan poytaxtda yana bir yangi manzara hosil qiladi. Bu shaharcha kelajak formulasi ustida astoydil izlanayotgan chinakam iqtidor egalarining kashfiyotlar manziliga aylanadi. Darvoqe, texnoparkda yillik ishlab chiqarish quvvati 2020 yilda 10 million dollardan ortishi, 2025 yilda esa 100 million dollarga yetishi ko'zda tutilgan. Prezidentimiz yangi bosqich qurilishiga rasmiy tamal toshi qo'ydi va bu IT shaharcha tarixida unutilmas voqea bo'lib qoldi.
Mamlakatimiz rahbari texnoparkda faoliyat olib boruvchi mutaxassislar bilan suhbatda bugun O'zbekiston barcha sohalarda o'zini namoyon etayotgani, o'z vaqtida axborot texnologiyalariga e'tibor qaratilgani yaxshi natijalar berayotganiga to'xtalar ekan. Bitta dasturiy mahsulot davlatimizga qancha naf keltirishi, korrupsiya, byurokratiyaning oldini olishi, odamlarga qulaylik yaratishini alohida ta'kidladi. Har doim yodda tutinglarki, sizlarning ishingiz juda ham muhim, dedi prezidentimiz. Bir so'z bilan aytganda, yangi O'zbekiston zamonaviy axborot texnologiyalari sari dadil intilmoqda. Ilg'or texnologiyalar parkining faoliyat boshlashi yaqin istiqbolda mamlakatimiz O'zbekiston axborot texnologiyalari dasturiy mahsulotlari degan brendga ega bo'lishiga va jahondagi IT mahsulotlari bozoriga dadil kirib borishiga mustahkam zamin bo'ladi. Hamma o'z tarixini ulug'laydi. Lekin bizning yurtimizdagidek boy o'tmish, bobolarimizdek buyuk allomalar hech qayerda yo'q. Bu merosni chuqur o'rganishimiz, xalqimizga, dunyoga yetkaza bilishimiz kerak. Islom sivilizatsiyasi markaziga kelgan odam ulkan merosimiz haqida to'la tasavvurga ega bo'lishi, katta ma'naviyat olib ketishi zarur. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Islom sivilizatsiyasi markazi. Ushbu maskan xalqimizning ko'p asrlik orzu-istaklarini ro'yobga chiqaradigan, O'zbekistonning shonli tarixi, ulug' ajdodlarimizning muqaddas dinimiz rivoji, ilm-fan taraqqiyotiga qo'shgan bebaho merosini targ'ib etadi. Davlatimiz rahbarining milliy diniy qadriyatlarimizni tiklash, buyuk ajdodlarimizning islom rivojiga qo'shgan ulkan hissasini targ'ib etishga bo'lgan alohida e'tibori dunyo hamjamiyati tomonidan chuqur mamnuniyat bilan e'tirof etilib, qo'llab-quvvatlanmoqda. Prezidentimiz o'z faoliyatining dastlabki paytlaridan boshlab ushbu masalaga ustuvor ahamiyat qaratib kelmoqda. Islom sivilizatsiyasi markazini qurish g'oyasi haqida to'xtalargan bo'lsak, markaz prezidentimizning 2017 yil 23 iyundagi qaroriga muvofiq barpo etilmoqda va ushbu hujjat asosida mamlakatimiz asrlar davomida jahon sivilizatsiyasining ajralmas qismi, islom madaniyati markazlaridan biri bo'lib kelganini aks ettiradigan ilmiy tarixiy konsepsiya ishlab chiqildi. Davlatimiz rahbari 2017 yilning 1 sentyabrda Hazrati Imom majmuasidagi Baroxon madrasasida noyob bu inshoot loyihasi bilan tanishdi. Loyiha ulamolar, faollar, mutaxassislar ishtirokida muhokama qilindi. Oradan ko'p o'tmay, ya'ni 2017 yilning 19 sentyabr kuni mamlakatimiz rahbari Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72 sessiyasida yurtimizda ushbu muazzam dargohni qurish tashabbusini ilgari surib, uning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tgan edi. 2018 yilning iyun oyida prezidentimiz tomonidan O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markazi qurilishiga ramziy tamal toshi qo'yildi. O'tgan vaqt davomida bu yerda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Mamlakatimiz rahbari bu jarayon bilan bir necha bor tanishib, o'z tavsiyalarini berib kelmoqda. Orta qolgan haftada ham prezidentimiz qurilishning borishi bilan yana bir bor tanishib, mutaxassislar, qurilishga mas'ul mutasaddilar bilan muloqot qildi. Aytish joiz,
بنیاد بولیادکن اسلام سیویلیزاسیاسی مرکزی مقدس اسلام دینمیزنینگ ماهیتن تینچلیک، انسان پرورلیک و یاراتوچلیکگه خزمت قیلیشینی ترغیب ایتیب، جهالتگه قارشی معرفت بلن کوراشیش غایسینی ایلگری سوردی. معلومکی ایمام بخاری، ایمام ترمزی، قفال شاشی، نجم الدین کبرا، بهاءالدین نقشبند، خوجا اخرار ولی کبه علامالرمز اسلام دینی رواجیگه اولکن حصه قوشگنلر. مرکزده اولرنینگ بینظر میراسی علمی اساسده چقور تدقیق ایتیلدی. شونینگدک جهان علم فنی تاریخیده اوچماس ایز قالدیرگن بویوک وطنداشلرمز محمد خارزمی، ابو ریحان بیرونی، ابو علی ابن سینا، مرزا اولوغبیک، علی قشچی کبه عالم و متفکرلر میراسنین تاریخی و زمانوی سیویلیزاسیاسی ترقیاتیدگی اورنی و اهمیتی زمانوی اسلوب تاثیرچان یاندوشولر اساسیده تشونتیریب بوریلادی. Кейінгі 2-3 жыл ішінде бүйік алламаларымыздың қалдырған ілми мәнәуи мирасларын, ібретлерге бай хаят жолларын өрганиш бойынша там мәнада тарихи ішлер әмәлге ашырылмақта. Мұхтарам президентіміз Шавкат Мирамат Мирзиевтің ташаббуслары білән ва бевосита рахнамалықларда мәне бір қанча халықара марказлар ашылды. Мысал тарихасында мәне хәзер біз Өзбекстан Ислам цивилизациясы марказы. Яки болмаса Самарқанддағы Имам Бухари халықара ілми тадқиқат марказы. Termizdagi Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi. Mana yaqinda kelajakda xususan Qashqadaryoda ham Abdulmuin Nasafiy nomi bilan atalgan markaz tuzilishi rejalashtirilmoqda. Yoki masalan O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi. Bularni bir sanaversak juda ham oxiriga yetish qiyinda. Bu dargohlarni ilm maskanlarining asosiy vazifasi yurtimizdan chiqqan buyuk allomalarning qoldirgan boy ilmiy ma'naviy tarixiy xo'sh falsafiy meroslarini keng xalq ommasiga yetkazish xo'sh yoshlarga yetkazish va eng muhimi jahon miqyosida jahon va butun dunyoga mana shu O'zbekiston zaminidan shunday buyuk allomalar yetishib chiqqan degan bir ta'kidni tushunchani shu butun dunyo bo'ylab tarqatish buxoriy Nasafiy, Termiziy, Samarqandiy, Shoshiy, Marg'iloniy, Xorazmiyning aql zakovati va yuksak salohiyati bilan yaratilgan asarlar bizning yurtimizni butun dunyoda azaldan mashhur qilib qo'ygan. Shuning uchun bizni zaminimizga hurmat e'tiborni biz dunyoning qaysi bir burchagiga borsak shuni his qilamiz. Shu o'rinda ushbu ulkan loyiha haqida qisqacha ma'lumot. Islom sivilizatsiyasi markazi hududi 7 gektarni tashkil etadi. Qurilish maydoni 19.2000 kvadrat metr. Bino balandligi 34 metr. Bu markaz asrlar davomida xalqimizga xizmat qiladi. Uning har bir naqshi tarixga muhrlanadi dedi davlatimiz rahbari. Shuning uchun markazning bezagi, ma'no-mazmuni islomiy va ilmiy jihatdan asoslangan, chuqur o'ylangan bo'lishi kerakligi. Odamlar ham o'qib, ilm oladi ham yurakdan his qiladigan muhit yaratish zarurligi aytib o'tildi. Davlatimiz rahbari islom olamida katta qiziqish uyg'otayotgan ushbu markaz binosini har tomonlama mukammal qilib, milliy va islom madaniyatiga mos ravishda bunyod etish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. Bu narsani e'tirof etish kerakki, loyihaning asosiy muallifi hurmatli prezidentimiz 2017-yilni 1 sentyabr kuni hayit kuni kelganlarida loyihani nazardan o'tkaza turib juda muhim taklifni aytdilarki, Samarqanddagi Registon maydonida joylashgan Ulug'bek madrasasini andoza olinglar kirish joyidan. Mana hozir binoni asosiy joyi, asosiy kirish joyi, asosiy portal, peshtoq shu Ulug'bek madrasasidan andoza olingan. Bitta shu haligi rassomlarimiz bitta shtrix degan bir iborasi bor. Ana shu takliflarni o'zidayoq bino butunlay boshqacha ko'rinishga ega bo'ldi. Mana har kelganlarda albatta juda foydali maslahatlar, tavsiyalar beradilar. Bu safar ham quruvchilarimiz ham biz ham juda ko'p ko'rsatmalar, tavsiyalar, topshiriqlar oldik. Albatta binoni yoritilishida kunduzgi tabiiy yorug'likdan ham foydalanish to'g'risida taklif berdilar. Tabiiy yorug'lik umuman bunaqa katta bino uchun bu juda foydali bo'ladi. Tashrif jarayonida yana bir narsa ma'lum bo'ldi. Islom akademiyasi to'laligicha o'quv jarayoni va ilmiy jarayon bizni binoda, ya'ni Islom sivilizatsiyasi markazi binosida o'tadigan bo'ldi. Bu talabalar va bo'lajak mutaxassislar ana shu muhitda ta'lim oladigan bo'lsa, ham ma'naviy, ham ma'rifiy, ham ilmiy nuqtai nazardan aynan
davlat rahbarimiz kutayotgan, aynan xalqimiz kutayotgan va aynan zamon talablariga mos bo'lgan javob bera oladigan mutaxassislar yetishib chiqishiga sharoit bo'ladi deb aytdilar. Biz talabalarimiz uchun joy tayyorlashga, loyihaga kerakli o'zgarishlar kiritishga kirishyapmiz. Bu to'g'rida allaqachon ishlar boshlanib ketdi. Bu bino asrlar, ming yillarni mo'ljallab qurilayotgan markaz va albatta xalqimiz ham, birinchi navbatda yoshlarimiz uchun juda kerakli obyekt. O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi binosining 2-qavatida binoning simmetrik markazida Usmon Qur'oni zali joylashadi. Prezidentimiz muqaddas qo'lyozmaning himoya qobig'i shakllarini ko'zdan kechirib, uni asrash va kelgusi avlodlarga bezavol yetkazish bo'yicha muhim ko'rsatmalar berdi. Loyihaga muvofiq, markaz binosida yurtimiz va chet ellardagi fondlarda saqlanayotgan qadimiy ashyolar, tarixiy dalil va hujjatlarni mujassam qilgan eksponatlardan iborat Islom san'ati muzeyi joy oladi. Qolaversa, yirik xalqaro anjumanlar va boshqa tadbirlar o'tkaziladigan 435 kishiga mo'ljallangan konferensiya zali tashkil etiladi. Inshoot o'z faoliyatini boshlagach, butun dunyodan diniy ulamolar, islomshunos va tarixchi olimlar ishtirokida xalqaro anjuman tashkil etiladi. Markazning 3-qavatidan o'rin oladigan yurtimizda va chet ellarda saqlanayotgan qadimiy qo'lyozma va toshbosma kitoblar, tarixiy dalil va hujjatlar, din va ma'rifat mavzuidagi zamonaviy kitoblar, matbaa mahsulotlarining eng yirik, asl va elektron ko'rinishdagi ma'lumotlari bazasi, shuningdek 100 minggacha nodir qo'lyozmalar fondiga ega kutubxona joylashadi. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, Islom sivilizatsiyasi markazi shu yo'nalishdagi ilmiy muassasalar uchun fundamental baza bo'ladi. Bu yerda mahalliy va xorijlik mutaxassislar ilmiy tadqiqotlar olib boradi. Ularning natijalari asosida qomuslar, ilmiy ommabop to'plamlar, teleko'rsatuv, film va boshqa materiallar tayyorlanadi. O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi o'qituvchi va talabalari ushbu maskanga kelib, bilimini mustahkamlaydi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan Toshkent shahrida bunyod etilayotgan Islom sivilizatsiyasi markazi shunday bir loyihalar sirasiga kiradiki, bunday loyihalar hech bir mubolag'asiz 100 yilda bir marta amalga oshiriladi. Bu muassasa oldiga qo'yilgan maqsadlar, vazifalardan kelib chiqadigan bo'lsak, bu ilmu ma'rifat qo'rg'oni bo'ladi. Bizni yurtimiz, biz bobokonlarimiz ibratli hayot tarzini qaror topishida yetakchilik maqomida bo'lishgan. Tahlillar kuchayib borayotgan bir zamonda biz o'zimizni, o'tmishimizni chuqur bilishimiz, undan chiqadigan mana ibratli saboqlarni, xulosalarni bugungi hayot tarzimizga tatbiq etishimiz benihoya ahamiyatlidir. Hammamiz bilamizki, bu yerda amalga oshirayotgan ishlarning natijasi asrlar davomida xalqimizga sog'lom diniy aqidani mustahkamlash, diniy qadriyatlarga sadoqatni kuchaytirish, ularning mohiyatini albatta birinchi navbatda bunyodkorlik, tinchlikparvarlik tashkil qilishni nazarda tutgan holda yanada mustahkamlashga qaratilgan. Biz juda ham bir katta ma'naviy qoniqish olgan holda shu faoliyat bilan shug'ullanamiz, zero hali uncha ko'p vaqt o'tmasdan turib bu muassasani zimmasiga yuklangan faoliyat yo'nalishlari bo'yicha o'nlab magistrlik, nomzodlik va doktorlik dissertatsiyalarini mavzulari shakllandi. Ularni anchagina qismi bo'yicha tadqiqotlar boshlanib bo'ldi. Bunga kelib, majmua qurilishining yangi bosqichi boshlandi. Tashqi devor ishlari 98%, metal konstruksiyalarni montaj qilish ishlari 95% bajarilgan. Binoning o'rta qismi esa gumbazli shaklda qurilmoqda. Gumbazning eng baland qismi 65 metr, diametri esa 48 metrni tashkil etadi. Qurilish ishlari uzluksiz davom etyapti. Buning uchun malakali mutaxassislar, mashina va mexanizmlar jalb qilingan. Binoning tashqi bezaklariga ham alohida e'tibor berilmoqdaki, uning me'moriy jihatdan mukammal bo'lishi markazni salobatli ko'rsatish bilan birga shahar infratuzilmasiga ham o'zgacha chiroy bag'ishladi. E'tiborli tomoni shundaki, Islom sivilizatsiyasi markazi binosining qurilish ishlari ochiq holda amalga oshirilyapti. Ya'ni istagan odam bu yerga kelib, bunyodkorlik ishlari bilan tanishishi mumkin. Umuman, qurilish ishlari 2020 yili yakuniga yetkazilishi rejalashtirilmoqda. Nainki bunyodkorlik,
ishlab chiqarish, ijtimoiy ma'naviy sohalardagi tub o'zgarishlardan ko'zlangan asosiy maqsad xalqimizni bugun rozi qilish, aholining orzu-istaklarini ro'yobga chiqarishdan iborat. Demak, izchillik bilan amalga oshirilayotgan islohotlar avvalo inson va uning manfaatlariga qaratilgan. Bu esa hayotga tatbiq etilayotgan tashabbuslar mazmunini bir-biriga bog'laydi. Tinimsiz intilish, mehnat va fidoilikka, ezgu niyatlarimizga rag'bat beraveradi. Darvoqa, joriy haftada mamlakatimizning siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hayoti uchun bir so'z bilan aytganda davlatimizning kelajagi, xalqimizning farovonligini ta'minlash uchun huquqiy asos bo'lib xizmat qiladigan muhim hujjatlar imzolandi. Masalan, 20 noyabrda davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan Toshkent shahrida Belarus-O'zbekiston qo'shma tarmoqlararo amaliy texnik kvalifikatsiyalar instituti tashkil etish to'g'risidagi qarori mamlakatimizda yana bir xorij ta'lim muassasasi ish boshlashiga huquqiy zamin yaratdi. Respublikamiz sanoat tarmoqlari uchun yuqori malakali muhandis texnik kadrlarni tayyorlash asosiy vazifalardan biri etib belgilangan institutda ta'lim faoliyati 2020-2021 o'quv yilidan boshlanadi. Dasturimizda shu va shu kabi hujjatlarning qisqacha sharhi bilan davom ettiramiz. 18 noyabr kuni prezidentimizning inflyatsion targetlash rejimiga bosqichma-bosqich o'tish orqali pul kredit siyosatini takomillashtirish to'g'risidagi farmoni kuchga kirdi. Farmonga muvofiq, O'zbekiston Markaziy banki 2020 yilning 1 yanvaridan boshlab pul kredit siyosati mexanizmlarini bosqichma-bosqich inflyatsion targetlash rejimiga o'tishni boshlaydi. Bunda Markaziy banki inflyatsiya darajasini 2021 yilda 10% ga pasaytirish hamda 2023 yilda 5% darajadagi doimiy inflyatsion maqsadni, targetni o'rnatish vazifasi yuklatilgan. 20 noyabrda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahrida Belarus-O'zbekiston qo'shma tarmoqlararo amaliy texnik kvalifikatsiyalar institutini tashkil etish to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Qarorga muvofiq Toshkent shahrida Belarus-O'zbekiston qo'shma tarmoqlararo amaliy texnik kvalifikatsiyalar instituti tashkil etildi. Respublika sanoat tarmoqlari uchun yuqori malakali muhandis texnik kadrlarni tayyorlash institutning asosiy vazifalaridan biri etib belgilandi. Institutdagi ta'lim tegishli tartibda tasdiqlangan ta'lim dasturlari bo'yicha rus tilida amalga oshiriladi. Institutning ta'lim faoliyati 2020-2021 o'quv yilidan boshlanadi. Shuningdek, qarorga muvofiq institut bitiruvchilariga ta'lim yakunlari bo'yicha O'zbekistonda oliy ta'lim to'g'risidagi hujjat sifatida tan olinadigan Belarus Milliy texnika universitetining oliy ta'lim to'g'risidagi belgilangan namunadagi diplomi beriladi. Shu kuni mamlakatda biznes muhitini yanada yaxshilash va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori e'lon qilindi. Qaror bilan O'zbekistonda tadbirkorlar uchun o'rnatilgan qator talablar bekor qilinib, yangi tartiblar joriy qilinmoqda. Jumladan, davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish natijalarini, shu jumladan obyektlarning qiymatini baholash natijalarini qayta ko'rib chiqish va bekor qilish masalalari yuzasidan davlat organlari, shu jumladan nazorat, huquqni muhofaza qiluvchi organlar va sudlar tomonidan tashabbus bilan chiqish xususiy mulkining daxlsizligini buzish sifatida baholanadi hamda bunday ishlar ko'rib chiqish uchun qabul qilinmaydi. 21 noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Yadro fizikasi instituti ilmiy tadqiqot faoliyatini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qaror bilan Fanlar akademiyasi Yadro fizikasi instituti faoliyatini takomillashtirish bo'yicha maqsadli dastur hamda 2020-2024 yillarga mo'ljallangan ilmiy tadqiqot ishlari dasturi tasdiqlandi. 2020 yilning 1 yanvaridan boshlab institut xodimlari mehnatiga haq to'lash, bino va inshootlarni saqlash xarajatlarini moliyalashtirish, shuningdek joriy xarajatlarni qoplash davlat byudjeti mablag'lari hisobiga amalga oshiriladi. Biz iqtisodiyotimizni yanada erkinlashtirish, tadbirkorlarga keng yo'l ochib berish siyosatini bugundan keyin ham qat'iy davom ettiramiz. Hal qiluvchi ahamiyatga ega bu sohani har tomonlama qo'llab-quvvatlash, uning oldida paydo bo'ladigan to'siqlarni butunlay olib tashlash masalasi davlat rahbari sifatida mening doimiy e'tiborim va nazoratimda bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Davlatimiz rahbari prezidentlik faoliyatining ilk kunlaridanoq tadbirkorlik faoliyatining erkinligi, xususiy mulk daxlsizligini amalda ta'minlashni davlat siyosatining ustuvor yo'nalishi sifatida belgilab berdi va bu sa'y-harakat bugun o'z natijasini bera boshladi. Zero, tadbirkor nafaqat o'zini va oilasini, balki xalqini ham, davlatini ham boqadi.
2017-yil 19-iyunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining biznesning qonuniy manfaatlari davlat tomonidan muhofaza qilinishi va tadbirkorlik faoliyatini yanada rivojlantirish tizimini tubdan takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi. 2018-yil 27-iyulda esa tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari qabul qilindi va yurtimizda tadbirkorlik faoliyatining to'sqinliklar siz amalga oshirilishini ta'minlash, biznes yuritish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish, respublikaning investitsiyaviy jozibadorligini oshirishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar olib borilishiga yanada katta e'tibor qaratildi. Tadbirkorlik subyektlarining huquqlari, qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil, biznes ombudsman lavozimi joriy qilindi. Shuningdek, tadbirkorning qo'lini ishdan sovutadigan xuda behuda tekshiruvlarga chek qo'yildi, bir qator litsenziyalanadigan faoliyat turlari va ruxsat berish tartib-taomillari qisqartirildi hamda soddalashtirildi. Ayni paytda ushbu chora-tadbirlar mamlakatda ishbilarmonlik muhitini rivojlantirishga, O'zbekistonning xalqaro miqyosdagi reytingiga ijobiy ta'sir ko'rsatyapti. Oxirgi 3 yilda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va biznes muhitini yanada yaxshilash bo'yicha amalga oshirilayotgan tub islohotlar natijasida Jahon bankining biznes yuritish 2020 hisobotida O'zbekiston 7 pog'onaga ko'tarilib, 69-chi o'rinni egalladi va dunyoning eng yaxshi 20 ta islohotchi davlati qatoridan joy oldi. Yangi korxona ochish qulayligi bo'yicha yurtimiz ilk bor dunyoda 8-chi o'ringa ko'tarildi. Kuni kecha prezidentimiz tomonidan imzolangan mamlakatda biznes muhitini yanada yaxshilash va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ana shu ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Qaror bilan O'zbekistonda tadbirkorlar uchun o'rnatilgan qator talablar bekor qilinib, yangi tartiblar joriy qilinmoqda. Shu kecha kunduzda O'zbekistonda mehnat bilan band aholining 76.3% shu sohada mehnat qilayotgani, yalpi ichki mahsulotida mazkur soha ulushi 59.4% ni tashkil etayotganini inobat ki olsak, bu kabi yaratilayotgan sharoitlar xalqimizning farovon yashashini ta'minlashga qaratilgani bilan ahamiyatli ekani oydinlashadi. Galdagi sharhimizda tadbirkorlar faoliyatini uchirayotgan g'ov to'siqlar, ularni bartaraf etish va adolatning qaror topishiga qaratilgan amaliy ishlar bir so'z bilan aytganda esa mamlakatimizda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashning o'ziga xos tizimi yaratilgani tahlil qilinadi. Xitoyni dunyo fabrikasiga, Koreyani Osiyo yo'lbarsiga, Singapurni yirik moliya markaziga aylantirgan narsa nima? Bu hech shubhasiz tadbirkorlikdir. Xo'sh, dunyo mamlakatlari bilan taqqoslaganda bizda bu sohaning holati va imkoniyatlari qanday? Yaqin istiqbolda nimalar kutilyapti? Mavzuni shu nuqtai nazardan tahlil qiladigan bo'lsak, avvalo Jahon bankining biznes yuritish 2020 hisobotidagi natijalarimiz ko'z o'ngimizda gavdalanadi. Hisobotga ko'ra O'zbekiston 7 pog'onaga ko'tarilib 69-chi o'rinni egalladi va dunyoning eng yaxshi 20 ta islohotchi davlati qatoridan o'rin oldi. Yangi korxona ochish qulayligi bo'yicha esa ilk bor dunyoda 8-chi o'ringa ko'tarildik. Bu shunchaki e'tirof emas, yurtimizda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, biznes muhitini yaxshilash bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlar samarasiga berilgan xolis baho. Quyidagi qiyosiy ma'lumotlar bu boradagi fikr va tasavvurlarimizni yanada boyitishi shubhasiz. Masalan, Xitoyda kichik va o'rta biznesning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 60%, Yaponiyada 51.6% tashkil etadi. Bizda esa yalpi ichki mahsulotda mazkur soha ulushi 59.4% yetdi. Anglaganingizdek, yildan yilga respublikamiz iqtisodiyotida kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning roli va ahamiyati oshib boryapti. Bu mamlakatimizda tadbirkorlikni rivojlantirish davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylanganini ko'rsatadi. Ayniqsa, davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlari kengaygani, soliq yukining pasaytirilishi, tadbirkorlar murojaatlari bilan ishlash va ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha yaxli tizim yaratilgani ko'p ming sonli mulkdorlar uchun ayni muddao bo'lmoqda. Tadbirkor va investorga nima kerak? Avvalo, biznes yuritish uchun qulay muhit va erkinlik kerak. Qolaversa, u mulkiy huquqi kafolatlangan bo'lishini istaydi. Afsuski, soha rivoji yo'lida hali ishga solinmagan imkoniyatlarimiz ko'p. Ba'zi hollarda tadbirkorlik subyektini qo'llab-quvvatlash, unga kamarbasta bo'lish borasida quyi tizim rahbarlarida tashabbuskorlik yetishmayotgani ham bor gap. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalariga kelib tushgan 26 mingta murojaatning deyarli yarmi bevosita tuman darajasida hal qilinadigan muammolardan iborat bo'lsa-da, joyida yechilmagan. Oqibatda shuncha tadbirkor yuqori idoralarga murojaat qilishga majbur bo'lishgan. Shu jihatdan aytganda prezidentimiz tashabbusi bilan joylarda tashkil etilgan bosh vazir qabulxonalari haq-huquqi poymol bo'lgan tadbirkorlarning manfaatlarini ta'minlashda adolat qaror topishida beqiyos ahamiyat kasb etmoqda. Davlatimiz rahbari huzurida bo'lib o'tayotgan soha
faoliyati tahliliga bag'ishlangan video selektor yig'ilishlarida ishbilarmonlik muhitini yanada qulaylashtirish, mulkdorlarni qo'llab-quvvatlash hamda bugunimiz va ertamiz bevosita tadbirkorlik rivojiga bog'liq ekanligi bosh masala sifatida belgilab berilyapti. Shu asosda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik istiqboliga xizmat qiladigan yangicha tizim va ish uslublari amaliyotga joriy etilmoqda. Ayni sohada amalga oshirilayotgan mana shunday islohotlar va ularning samaralari haqida suhbat uyushtirish maqsadida tahlilnoma studiyasiga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakili Qosimov Dilmurod Sultonmurodovich hamda Iqtisodiyot va sanoat vaziri o'rinbosari, Tadbirkorlik va kichik biznes rivojlantirish agentligi direktori Mamatqulov G'anisher Abdukarimovichlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Dilmurod Sultonmurodovich, biznes ombudsman instituti qanday institut? Umuman hozirgi kunda tadbirkorlarga qanday sharoitlar yaratib berilmoqda? Biznes ombudsman instituti tadbirkorlarni huquqini himoya qiladigan, ularni faoliyatini rivojlantiradigan yangi mexanizm sifatida muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan shu tashkil etildi. Prezidentimiz tomonidan mamlakatimizda tadbirkorlarni faoliyatini rivojlantirish, ularni huquqlari, qonun manfaatlarini himoya qilish, ularga keng imkoniyatlar yaratish mana davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylantirildi. Xususan tarixda birinchi marta prezidentimizning 2018-yil 22-yanvardagi 50-38 farmonlariga asosan tadbirkorlarning faoliyatida o'tkaziladigan tekshirishlar 2 yilga moratoriy e'lon qilindi. Shu bilan muhtaram prezidentimizning 2018-yil 27-iyuldagi 54-90 sonli farmonlari bilan fuqarolarning tadbirkorlik faoliyatidagi qarzlari agarda ular faoliyatlarini tiklagan taqdirda davlat tomonidan voz kechilishi belgilab berildi. Buni natijasida 2019-yilning 1-iyul holatiga 19435 nafar shunday fuqarolarni 565 milliard so'mlik qarzlari davlat tomonidan voz kechilib, ular o'zlarini faoliyatini tikladilar. Hozir mana qo'shimcha ish o'rinlari yaratildi shuning natijasida. Mana hozirga qadar biznes ombudsman institutiga 5 mingdan ortiq tadbirkorlar tomonidan murojaatlar kelib tushgan bo'lsa, 4 mingga yaqini hal etildi. Tadbirkorlarning huquqlarini tiklash borasida davlat organlari mansabdor shaxslariga nisbatan 460 ga yaqin ta'sir choralar qo'llandi. Bu ta'sir choralar qo'llanish natijasida davlat organlarini mansabdor shaxslarini 86 ta noqonuniy qarorlari bekor qilindi. Shu bilan tadbirkorlarga noto'g'ri hisoblangan va ulardan undirilgan 13,5 milliard so'mlik pul mablag'lari tadbirkorlarga qaytarib berilishiga erishildi. Prezidentimizning 1 aprel kunidagi 56-90 farmonlariga asosan nazorat qiluvchi idoralarning tekshiruvlarini muvofiqlashtirish biznes ombudsmanga yuklatilgan. Hozirda asosiy e'tiborni tadbirkor tekshirishga emas, uni profilaktikaga qaratib kelmoqdamiz. G'anisher Abdukarimovich, tadbirkorlik va albatta kichik biznesni yanada rivojlantirish borasida qanday yangi mexanizmlar amaliyotga joriy qilinmoqda? 13 avgust kuni muhtaram prezidentimiz tomonidan Iqtisodiyot va sanoat vazirligi huzurida kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligini tashkil etish bo'yicha 57-80 sonli farmonlari qabul qilindi va 44-17 sonli qaror bilan bugungi kunda o'z faoliyatini boshladi. Eng birinchi asosiy vazifalardan biri agentligimizda mamlakatimizda kichik biznes va tadbirkorlikni barcha shakllarini rivojlantirishga qaratilgan yagona davlat siyosatini amalga oshirish. Ikkinchi ustuvor vazifalari bu tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyatlar hokimliklari bilan birgalikda davlat hamda hududiy dasturlarni ishlab chiqib va uni amalga oshirish belgilab o'tildi. Uchinchi ustuvor vazifa etib, demak, vakolatli davlat organlari va tashkilotlarni kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirishni rag'batlantirish, biznes muhitini yaxshilash uchun qulay shart-sharoitlar yaratish borasidagi faoliyatini muvofiqlashtirishdan iboratligi belgilab o'tildi. Farmon bilan bugungi kungacha Vazirlar Mahkamasi huzurida tashkil topib, o'zini faoliyatini yuritib kelgan tadbirkorlikni rivojlantirish davlat jamg'armasi agentlik tasarrufiga o'tkazilganligi belgilab o'tildi. Bundan tashqari oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha mana shu agentlikka hamkor tashkilot sifatida mana tayanch banklari belgilab berildi va bu banklar Mikrokredit bank, Xalq bank va Agrobank bilan birgalikda viloyatimizda tumanlarda mana shu olis-olis hududlarda mana shu tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha loyihalarni amalga oshirilishi belgilanyapti. Bu avvalambor davlat dasturlari, bu har bir oila tadbirkor dasturi, yoshlar kelajagimiz dasturi va shunga o'xshash bugungi kungacha chiqarilgan barcha davlat dasturlari asosida ajratiladigan kreditlarimiz endi
2020-yilda 1-yanvardan boshlab mana shu 3 ta bank orqali moliyalashtirilishi belgilab o'tildi. Har bir oila tadbirkor davlat dasturi asosida 2 trillion 418 milliard so'mlik kreditlar ajratilishi belgilanyapti. Yoki yoshlar kelajagimiz davlat dasturini amalga oshirish uchun bugungi kunga 398.1 milliard so'mlik kreditlar ajratilishi ko'rsatib o'tilgan. Muhtaram prezidentimiz yana belgilab berdilarki, mana kafolat sug'urta kompaniyasi mana endi tadbirkorlarga ko'makchi sug'urta kompaniyasi sifatida belgilab berdilar. Tadbirkorlarimiz tijorat banklaridan olinadigan kreditlarga qo'yiladigan ta'minotlarni birini sug'urta kompaniyasini polislari orqali ham amalga oshirilishi va bu polislarni mana aytib o'tgan, demak, tijorat banklarimiz qabul qilinishi ham shu farmonda belgilab o'tildi. Muhtaram prezidentimiz mana 11 sentyabr kuni o'tkazgan mana shu tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha kengaytirilgan video selektor yig'ilishlarida agentlikka bir qator vazifalar belgiladi. Biz bugungi kundan boshlab mana shu hamkor tashkilotlar bilan birga mamlakatimizni barcha hududlariga borib, o'sha tadbirkorlarga mana shu bir farmon, bir qaror mohiyatini yetkazish, mana shu bugungi kundagi jamg'armani faoliyatini tadbirkorlarga yetkazish, ularni xizmatidan kengroq foydalanish va savdo sanoat palatasi kafolat sug'urta kompaniyalari bilan birgalikda mana bugungi kungacha biz 10 ta viloyatni borib uchrashuvlar o'tkazganimiz natijasida 1420 ta tadbirkor qatnashdi. Dilmurod Sultonmurodovich, prezidentimiz shuningdek chetdan valyutaga olib kelinayotgan texnologiyalardan samarali foydalanish lozimligini va albatta bu masala ayrim tadbirkorlik subyektlarida muammoligicha qolib ketayotganligini bot-bot ta'kidladilar. Buni sabablari nimada va albatta mavjud holatni o'nglash yuzasidan qanday amaliy ishlar bajarilyapti? Shaxsan muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan biznes ombudsman rahbarligida iqtisodiyot va sanoat vazirligi, soliq bojxona qo'mitalari, savdo sanoat palatasi, hokimliklar xodimlar tarkibida ishchi guruhlar tuzilib, tadbirkorlar tomonidan olib kelingan texnologik uskunalardan samarali foydalanish hollari joylarga chiqib o'rganildi. Oxirgi 3,5 yil ichida, demak, 11768 tadbirkor tomonidan 6 milliard 800 million dollarlik texnologik uskuna olib kirganligi aniqlanib, shundan 11086 tadbirkor bu texnologik uskunalarni ishga tushirishga erishdi. Endi buni natijasida mana 131 ming yangi ish o'rinlari yaratilishga erishildi. Ishchi guruh tomonidan o'rganish o'tkazilganda 453 ta tadbirkorni 305 million dollarlik texnologik uskunalari ma'lum bir muammo sababli ishlamayotganligi ham aniqlandi. Endi ishchi guruhlar tomonidan har bitta tadbirkor bilan gaplashilishi natijasida shu 453 ta texnologik uskunadan 253 tasi ishga tushirildi. Shuningdek, kuni kecha muhtaram prezidentimizdan tashabbuslari bilan o'z Expo markazida sanoat kooperatsiyasi tashkil etildi. Muhtaram prezidentimizdan o'zlari shu kooperatsiyaga tashrif buyurdilar. Aniq bizga topshiriqlar berdilar. Davlat korxonalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar tadbirkorlar tomonidan xarid qilinishi. Tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni davlat korxonalaridan xarid qilinishi. Chunki bir xil korxonalar, tadbirkorlar bu mahsulotlarni o'zimizda bo'la turib import qilib kiryapti. Shuning uchun muhtaram prezidentimiz tomonidan biznes ombudsmanga, iqtisodiyot sanoat vazirligi va savdo sanoat palatalariga har bitta tadbirkorni alohida nazoratga olib, u ishlab chiqarayotgan mahsulotlarini davlat korxonalariga, davlat korxonalari ishlab chiqarib mahsulot, demak, tadbirkorlarning o'rtasida, demak, kooperatsiya tashkil qilib, ularni bir-biriga ichki bozorni shakllantirish bo'yicha aniq topshiriqlar berdilar. Har bir tadbirkor yoki davlat korxonasi o'zida ishlab chiqarilgan mahsulotni 30%ini ichki bozorga sotish masalasi bo'yicha ham topshiriqlar berdilar. Topshiriqlarni amalga oshirish bo'yicha barcha chora-tadbirlar belgilab oldik. Sifatli va to'liq bajaramiz. Yangicha yondashuvlar mansabdor shaxslarni tadbirkorlik subyektlarini yanada qo'llab-quvvatlashga undayapti. Sababi tadbirkorlar qancha samarali faoliyat ko'rsatsa, mahalliy budjetni shakllantirish imkoniyati shuncha kengayadi. Qolaversa endilikda hokimlar 50% ish vaqtini yangi kichik biznes subyektlari tashkil etish, ularning muammolarini aniqlash va hal etish uchun sarflashga mas'ul hisoblanadi. Xuddi shunday mulkdorlarning samarali faoliyat yuritishini amalda kafolatlash ham bevosita ularning zimmasida. Bu kabi o'zgarishlar tadbirkorlarga yanada shijoat bag'ishlashi tabiiy hol.
Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash sohasi bo'yicha yig'ilishlar bo'lib o'tyapti. Viloyat hokimimiz hamma sektorlar kelib bizni holimizdan xabar olib, qancha yordam kerak, qanaqa muammolaringiz bor, hammasini biz sizga yetishga harakat qilamiz deb, haqiqatan ham mana shu ishlarimiz amalga oshyapti. Tarixda bunaqasi bo'lmagan. G'ayratimizga g'ayrat, kuchimizga kuch, bizni albatta bunday O'zbekistonda imkoniyat, bunaqa ishonch, bunaqa tashabbus bo'lganligi sababli biz to'xtamay mehnat qilishimiz kerak. Mamlakatimizda yaratilayotgan qulay ishbilarmonlik muhiti nafaqat tadbirkorlikni rivojlantirish, balki investitsion jozibadorlikni oshirish imkonini bermoqda. Joriy yilning birinchi yarim yiligida investitsiyaning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 38%dan oshgani fikrimizga yaqqol misol bo'ladi. Oldingi yillarda bu ko'rsatkich 25%ga ham yetmasdi. Qo'lga kiritilayotgan bunday yutuqlar, sohada amalga oshirilayotgan inqilobiy o'zgarishlar, tarixiy yangilanishlar samarasidir. Davlatimiz rahbarining 2019 yil 13 noyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzurida xorijiy investorlar kengashini tuzish va uning faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori xorijiy investorlarni yanada faol jalb etish, soha imkoniyatlarini bundanda kengaytirishi shubhasiz. Mamlakatingiz bozoriga gaz asbob-uskunalarini olib kirish bilan shug'ullanyapmiz. O'zbekiston Prezidenti tomonidan olib borilayotgan islohotlar samarasiga biznes bilan shug'ullanish jarayonida yaqqol amin bo'lib turibmiz. Avvalo qulay biznes muhiti yaratilganidan minnatdormiz. Sababi tadbirkorlar uchun vaqt nihoyatda qadrli. Ishimiz tez bitgani uchun vaqtimiz tejaldi. Davlat xizmatlari ko'rsatish tartibi va bosqichlari qulay hamda soddalashtirilgani bizga ma'qul bo'ldi. Shuning uchun qisqa fursatda rejalashtirilgan loyihalarimizni amalga oshirishga kirishdik. Dastavval 1 million 500 ming AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritiladi. Unga ko'ra avtomobillarga gaz quyish va elektromobillarni quvvatlantirish shoxobchalarini tashkil etamiz. Shu kunlarda suyultirilgan gaz ishlab chiqarish korxonasi faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha muzokaralar olib boryapmiz. Joriy yilning 10 oyida 91 mingta yoki 2018 yilga nisbatan 2 barobar ko'p yangi tadbirkorlik subyekti tashkil etildi. Ayniqsa, keyingi paytlarda joylarda tashkil etilgan 150 dan ziyod kichik sanoat zonalari o'z biznesini kengaytirish harakatida yurgan, import o'rnini bosadigan va eksportbop mahsulot ishlab chiqarishni rejalashtirgan tadbirkorlarni yangi loyihalar ustida ishlashga undayapti. Eng muhimi, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari erkinligining kafolatlangani, ortiqcha xarajat va yugur-yugurlarga barham berilayotgani o'z biznesini yo'lga qo'ygan ming-minglab yurtdoshlarimizni yangi-yangi marralar sari ruhlantiryapti. Soha rivojini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqmoqda. Bularning bari mamlakatimizda yaratilayotgan qulay ishbilarmonlik muhitining yuksak e'tibor va g'amxo'rlikning amaliy natijasidir. Xalqimiz salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish biz uchun hayotiy muhim masaladir. Tinchlik va sog'liqni ta'minlasak, qolgan hamma narsaga erishamiz. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Davlatimiz rahbarining 2017 yil 7 noyabrdagi farmatsevtika tarmog'ini boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni tarmoq rivoji yo'lidagi muhim va dadil qadam bo'ldi. Farmonga muvofiq Sog'liqni saqlash vazirligi huzurida farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tashkil etilishi esa soha taraqqiyotining yangi davrini boshlab berdi. So'nggi 2 yilda 41 ta yangi farmatsevtika korxonasi tashkil etilib, jami korxonalar soni 191 taga yetdi. Joriy yilda ishlab chiqarish hajmi o'tgan yildagiga nisbatan 1.5 barobarga o'sdi. 2025 yilga qadar ichki bozorda dori vositalari iste'mol hajmining kamida 50% mahalliylashtirilishi rejalashtirilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 15 noyabr kuni farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish hamda aholini dori vositalari bilan ta'minlash borasidagi ishlar tahlili va galdagi ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Hozirgi sharhimizda davlatimiz rahbari tomonidan yig'ilishda belgilab berilgan ustuvor vazifalar, xalqimizni sifatli hamda arzon dori vositalari bilan ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida so'z boradi.
Bugun O'zbekiston farmatsevtika bozori jadal rivojlanish bosqichida. O'zbekistonda yuzaga kelgan yaxshi ishbilarmonlik muhiti xalqaro kompaniyalarni mamlakatga investitsiya kiritishga undamoqda. Farmatsevtika tarmog'idagi ijobiy o'zgarishlar bilan bu tendensiya saqlanib qolinadi. Jahonning eng yirik 3 xalqaro reyting agentligining biri bo'lgan Fitch Ratings ekspertlari O'zbekiston farmatsevtika tarmog'ining salohiyatini shunday baholamoqda. Mutaxassislarning fikricha, amalga oshirilayotgan izchil islohotlar tarmoqda tub burilish yasash imkonini beryapti. Hisob-kitoblarga qaraganda 2018-yilda jahon farmatsevtika bozorining qiymati 1.2 trillion dollarga teng bo'lgan. Jumladan, Germaniya tashqi bozorga 62.3 milliard dollarlik mahsulot eksport qilgan. Jahon eksportining 16.8% Germaniya hissasiga to'g'ri kelgan. Bu ko'rsatkich Belgiyada 7.5%, AQShda 5.9%, Hindistonda 3.5%ga teng. Hatto farmatsevtika mahsulotlari eksportidan Malta 336 million, Panama 212 million dollar daromad ko'rgan. Mamlakatimiz farmatsevtika bozori 1 milliard dollardan ziyod bo'lsa-da, unda mahalliy ishlab chiqaruvchilarning ulushi 20%ni tashkil etgan. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan farmatsevtika tarmog'ini boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan Farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tashkil etilgan bo'lsa, prezidentimizning 2019-2021 yillarda respublikaning farmatsevtika tarmog'ini yanada jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni sohani kompleks rivojlantirish jarayoniga yangi impuls berdi. Joriy yilning 15-noyabr kuni mamlakatimiz rahbari huzurida o'tkazilgan yig'ilishda ham farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish borasidagi ishlar tahlil qilinib, sohada amalga oshirilishi zarur bo'lgan galdagi ustuvor vazifalar belgilab berildi. Bugungi kunda farmatsevtika tarmog'i juda ham katta islohotlar davrini boshdan o'tkazyapti. Farmatsevtika sohasini jozibadorligini oshirish borasida juda ham ko'p ishlar olib borilyapti. Prezidentimiz ta'kidlab o'tdilarki, o'sha innovatsion juda murakkab formulali dori vositalari ishlab chiqarishi yo'lga qo'yilishi kerak. Vaqti keldi. Demak, shu sharoitlardan foydalanish kerak. Aholini sifatli va arzon dori vositalari bilan ta'minlash masalasi davlatimiz rahbarining doimiy diqqat markazida. Bu borada prezidentimiz mutasaddilarga bir qator chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Asosiy bir masaladan biri bu dorini sifatidan tashqari yana narxiga e'tibor berish bo'yicha topshiriq berildi va O'zbekiston shu paytgacha qo'llanilmagan, lekin jahon amaliyotida joriy qilingan bu referent narxlarni belgilash bo'ldi. Referent narx degani bu 5 ta 10 ta davlatdagi bitta o'sha dorini boshqa davlatdagi narxini o'rganib chiqqan holatda narxlar bilan tenglashtirish. Demak, ushbu referent narxlarni siyosatini joriy qilganimizdan keyin O'zbekistondagi dorilar narxi barqarorlashadi. Muhim jihat shundaki, mamlakatimizda tashkil etilayotgan yangi loyihalarning aksariyati Markaziy Osiyo mintaqasida eksklyuziv hisoblanadi. Misol uchun, hindistonlik investorlar ishtirokida Toshkent viloyatining Bekobod shahrida onkologik kasalliklarni davolash uchun dori vositalarini ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirildi. Ta'kidlash kerak, shu kungacha ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan bu turdagi dorilar 100% import qilingan. O'z yo'nalishida Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan korxonaning ishga tushishi bilan importga hojat qolmaydi. Biz O'zbekistonda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya etgan GMP standartiga javob beruvchi onkologik dori vositalari ishlab chiqarish liniyasining birinchi bosqichini ishga tushirdik. O'zbekiston farmatsevtika sohasidagi o'zgarishlarga o'z hissamizni qo'shmoqchimiz. Hindiston farmatsevtika sanoati o'z-o'zidan rivojlanib qolmagan. Buning zamirida islohotlar yotibdi. O'z vaqtida Hindiston farmatsevtika tarmog'ida amalga oshirilgan islohotlar bugun O'zbekistonda kuzatilmoqda. Tajribamdan kelib chiqib, aytishim mumkinki, bu yaqin kelajakda o'z natijasini beradi. Hozirga qadar yurak-qon tomir kasalliklarini davolashda stentlash amaliyotini bajarish uchun zarur jihozlar mamlakatimizga xorijdan keltirilgan. Tabiiyki, qimmat edi. Stentlash vositalarining Buxoro shahrida ishlab chiqarilishi ichki ehtiyojni qondirishda ayni muddao bo'lmoqda. Mintaqada o'xshashi yo'q loyihaning yana bir nozik jihati shundaki, bunday tibbiy buyumlar zargarona mehnat mahsuli sanaladi. Bizning kompaniyamiz stentlar va kateterlarni dori bilan qoplash vazifasini bajaradi. Qo'shma korxonaga biz ham hamkor sifatida o'z sarmoyamizni yo'naltirganmiz. Hamkorlikda faoliyat yuritsak, ishimizda samara ham bo'ladi albatta. Andijon viloyatidagi insulin ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan zavod ham noyob loyihalardan biridir. Zavodda ishlab chiqarilgan bir flakon insulinning narxi 20 ming so'mga teng. Bu xorijdan olib kelinuvchi xuddi shunday dori vositasidan 16 ming so'm arzon degani. Markaziy Osiyo farmatsevtika sanoatidagi yana bir eksklyuziv loyiha. Janubiy Koreyaning dunyoga mashhur Listem korporatsiyasi ishtirokida rentgen apparati ishlab chiqarishga mo'ljallangan Listem Fergana qo'shma korxonasidir. Mazkur mahsulot boshqa davlatlarda ishlab chiqarilgan shu kabi rentgen apparatidan 3 barobar arzon. Misol uchun, Farg'onada ishlab chiqarilgan Smart ZR raqamli rentgen apparati 50 ming AQSh dollariga sotiladi. Philips kompaniyasining shu kabi rentgen apparati 144 ming dollar. Siemens konsernining shunday rentgen apparati esa 168 ming dollar baholanadi. Korxonamiz bugungi kunda ikki xil
rengen asbob uskunasini ishlab chiqarmoqda. 2020 yilda shu ko'rsatkichni biz 8 taga olib bormoqchimiz. Korxonamiz ishlab chiqarish quvvati 500 dona bo'lib, ulardan 80% ichki bozorga hamda 20%ini eksportga yo'naltirmoqchimiz. Prezidentimiz tomonidan yaratilayotgan yengilliklar juda katta ahamiyatga ega. Birgina bojxona to'lovlarini gapiradigan bo'lsak, joriy yilning o'zida 1 million 200 ming dollarlik komponentlar, ya'ni butlovchi qismlar olib kirildi. Bojxona to'lovlarisiz olib kirganimiz sababli bizga 20% mablag' o'zimizni ishlatishimizga qoldi. Bu degani 240 ming dollar degani. Bu 240 ming dollar mablag'ni ma'lumaymiz biz kengayishga sarflamoqchimiz. Belarusning Belfarm kompaniyasi tomonidan amalga oshirilayotgan loyiha esa mamlakatimizda antibiotiklar importini kamaytirishga imkon berish bilan ahamiyatli. Rejaga ko'ra loyiha uchun 10 million AQSh dollari miqdorida to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kiritiladi va 4-chi avlod antibiotiklarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston prezidenti tomonidan qo'yilayotgan vazifalar mahalliy farmatsevtika sanoatini rivojlantirishga katta turtki bo'lyapti. Biz ham o'z tajribamizni O'zbekistonga taqdim etmoqchimiz. Bu so'nggi avlod antibiotiklarni ishlab chiqarishni qamrab oluvchi bilim va texnologik jarayonlarni o'z ichiga oladi. Последних поколений выпуска таблеток. В этом сфере в последнее время мы очень большой прорыв. O'zbekiston farmatsevtika tarmog'i so'nggi 2 yilda juda katta yutuqlarni qo'lga kiritdi. Davlatingiz rahbari tarmoqni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratmoqda. Qo'llab-quvvatlamoqda. Soha uchun qayg'urmoqda. Bu juda yoqimli va bizni ruhlantiryapti. To nam eto uchun priyatnoy. Ha, hayotga tadbiq etilayotgan islohotlar xorijlik ishbilarmonlarga katta ishonch beryapti. Har kuni deyarli 2 yoki 3 yangi investor kelib, O'zbekistonga qiziqishini bildiryapti. Nimadan dalolat beradiki, mana shu oxirgi 3 yil ichida haqiqatan ham investorga nisbatan, mahalliy korxonalarga nisbatan ham ijobiy o'zgarishlar bo'lyapti. Tahlillarga ko'ra, 2020-2021 yillarda farmatsevtika sanoatida umumiy qiymati 265 million dollarlik 41 ta investitsiya loyihalariga qo'l urilmoqda. Bir vaqtning o'zida mahalliy ishlab chiqaruvchilar ham qo'llab-quvvatlanyapti. Ular ayni damda xom ashyo va texnologik uskunalarni import qilishda bojxona to'lovlaridan ozod etilgan. Mahalliy ishlab chiqaruvchilarga xom ashyo olib kelishda, texnologik uskunalar olib kelishda bojxona imtiyozlarini berayotganligi bu biz uchun juda bir katta ahamiyatga ega. Masalan, 2019 yilda 1 milliarddan so'mdan oshuv biz shu imtiyozga ega bo'lgan bo'lsak, bizani nafaqat ichki bozorda, balki tashqi bozorda ham katta-katta mamlakatlar, katta-katta korxonalar mahsulotlarini oldida teng raqobatbardosh bo'lishimizni ta'minlab beryapti. Samarqand shahrida tashkil etilgan ushbu qo'shma korxonada dastlab oddiy dorilar ishlab chiqarilgan. Taqdim etilgan imtiyozlar korxonaning yangi loyihalarini tezlashtirib yubordi va endilikda bu yerda 21 turdagi murakkab tarkibli dori vositalari tayyorlanyapti. Davlatimiz tomonidan imtiyozlar berilayotgani uchun biz yangi rejalarimiz bor, proyektlarni boshlaganmiz. Yaxshi tomonga o'zgarishlar uchun prezidentimizga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Ko'p investor bilan gaplashyapmiz. Ular aytayaptiki, bizlar 2 yil oldin kelgan O'zbekiston va bugun kelgan O'zbekiston tamoman boshqacha rivojlanib ketyapti. Davlatga nisbatan juda katta qiziqish bo'lyapti, shu uchun juda ko'p odam harakat qilyapti investitsiya olib kirishga. Yana bir e'tiborli holat, joriy yilda tarmoqdagi ishlab chiqarish hajmi 2018 yilga nisbatan 1.5 barobar o'sdi. Qolaversa 2019 yil davomida 206 turdagi dori vositalari hamda 35 turdagi tibbiy buyumlar mahalliylashtirilishi hisobiga import hajmi 6 milliard so'mga kamaydi. Mahalliylashtirish dasturiga binoan 2020 yilda 2.3 trillion so'mlik yangi farmatsevtik mahsulotlar ishlab chiqarilish yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston farmatsevtika tarmog'ining bugungi rivojlanish bosqichida ixtisoslashgan erkin iqtisodiy zonalarning ham ahamiyati katta. Bu tashabbus xorij nashrlarining ham e'tiborini tortgan. Xususan, Germaniyaning yetakchi iqtisodiy OWC nashri O'zbekiston farmatsevtika sanoatiga investorlarni jalb qilish uchun muhim chora-tadbirlar ko'rmoqda. Jumladan, ayni paytda mamlakatning 7 hududida 8 ta ixtisoslashgan erkin iqtisodiy zona tashkil qilingan. Ushbu erkin iqtisodiy zonalar hududida alohida soliq va bojxona rejimi amal qiladi, deb yozdi. Bugungi kunda birgina Parkent Farm erkin iqtisodiy zonasida 15.4 million dollarlik 5 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Loyihalar to'liq quvvatlanishga tushgach, yillik ishlab chiqarish hajmi 2.34 million dollarni tashkil etadi. Parkent Farm erkin iqtisodiy zonasida joylashgan noyob loyihalardan biri bu ilon zahriga qarshi zardob ishlab chiqarish korxonasi hisoblanadi. Ta'kidlash kerak, bunday korxona bugun kunda Markaziy Osiyoda mavjud emas. Yangi korxonada ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar O'zbekiston bozorini to'la qamrab oladi va bundan tashqari Qozog'iston, Armaniston, Ozarbayjon va Gruziya kabi davlatlarga eksport qilinadi.
Shuningdek, erkin iqtisodiy zonada onkologik kasalliklarni davolash uchun zarur preparatlar, dorivor o'simliklar yetishtirish va uzum danagidan dorivor vositalar ishlab chiqarish loyihalariga ham start berilgan. 500 ga yaqin ish o'rni, tasavvur qiling, erkin iqtisodiy zona to'laqonli ravishda faoliyat yuritish boshlashi bilan mana shuncha inson ishlab oladi. Bu Parkent Farm erkin iqtisodiy zonasining bir samarali tomoni, bundan tashqari hududda eng zamonaviy texnologiyalarga asoslangan sifatli dori vositalari ishlab chiqariladi va eng muhim jihati shundaki, hudud yaxlit bir kompleksni tashkil qilib, klasterga aylanadi. Umuman olganda ayni damda farmatsevtikaga ixtisoslashgan erkin iqtisodiy zonalarda qiymati 84 million dollarlik 18 ta yangi quvvat ishga tushirilgan. Yurtimizda yetishtirilgan tabiiy toza, dorivor o'simliklar asosida yuqori sifatli mahsulot ishlab chiqarish hajmini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Masalan, mamlakatimiz qizil miya, kavrak, kovul kabi noyob tabiiy dorivor o'simliklar dunyosiga ega. Bulardan yuqori qo'shilgan qiymatga ega, dunyoda analogi yo'q alapinin, ekdisten, ferulen kabi original dori vositalari ishlab chiqarish mumkin. Zero, dunyoda tabiiy dori vositalariga bo'lgan talab yiliga 6-7% ga ortib, 2020 yilda yillik tovar aylanmasi 35 milyard dollardan oshadi. Farmatsevtika sohasi har bitta davlatning strategik sohalaridan biri, odamlarning sog'lig'iga bog'liq bo'lgan masala. Shu sababli boshimiz tomonidan bu masalaga juda sinchkovlik bilan e'tibor qaratilgan. Asosiy qo'yilgan masala bu O'zbekiston xalqini sifatli va arzon va zamonaviy dorilar bilan ta'minlab berish. Rejaga ko'ra 2025 yilgacha ichki bozorda dori vositalari iste'mol hajmining kamida 50% mahalliylashtiriladi. Buning uchun katta hajmdagi resurslar jalb etilyapti. Zero bu mamlakat iqtisodiyoti uchun ham, mamlakat ijtimoiy hayoti uchun ham birdek ahamiyatli. Albatta, bu sa'y-harakatlar istiqbolda aholimizni sifatli hamda arzon dori vositalari bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Tarmoqdagi islohotlardan ko'zlangan eng asosiy masala ham shu aslida. Yurtimizda yangilanish va o'zgarishlar jarayoni shiddatli tarzda kechayotgan, bugungi kunda yuz berayotgan har bir voqea nafaqat yurtdoshlarimiz, balki dunyo nigohida. O'tayotgan 7 kunlikda ham mamlakatimiz dunyo siyosatchilari, ekspertlari diqqat e'tiborida bo'ldi. Hozir shularning ayrimlarini eslaymiz. Yil yakuniga yaqin xorijiy nashrlarda jahon iqtisodiyotining hozirgi holati, rivojlanayotgan bozordagi o'zgarishlar tendensiyasi haqida ekspertlarning tahliliy maqolalari tez-tez chop etiladi. Davlatning bugungi yangi siyosati tufayli O'zbekiston ham obro'li nashrlarda muntazam tilga olinmoqda. Maqolalarda nafaqat islohotlar samarasi, balki ekspertlarning istiqboldagi prognozlari ham taqdim etiladi. Dunyoning moliya iqtisodiyot sohasidagi obro'li saytlaridan biri o'z yangiliklarida mamlakatimizning investitsiyaviy jozibadorligi oshayotganiga e'tibor qaratadi. Maqolada jumladan shunday deyiladi: to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar 2016 yildagi 1.6 milliard dollardan joriy yilda 7 milliard dollargacha keskin oshishi kutilmoqda. 2022 yilga borib xorijiy investitsiyalar hajmi 10 milliard dollarga yetadi va asosiysi investitsiyalarning 50% neft va gaz bilan bog'liq bo'lmagan sohalarga to'g'ri keladi. Umuman olganda har hafta mamlakatda sezilarli islohotlar ko'zga tashlanyapti. Hukumat a'zolari muammolar borligini tan olib, ularni yengib o'tish choralarini ko'rmoqda. Biroq umidbaxsh o'zgarishlar oqimi kuchli va islohotlar ortga qaytmasdir. O'zbek to'qimachilik mahsulotlarining jahon bozorida o'z mavqeini mustahkamlab borishi, xorijdagi yetakchi biznes tarmoqlari tomonidan bizning mahsulotlarni import qilishga qiziqishning oshishiga olib keldi. Ular orasida PM America kompaniyasi ham bor. Uning vitse-prezidentidan iqtibos keltiramiz. Biz o'zbek to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqaruvchilari bilan uni sotib olish va Amerika Qo'shma Shtatlariga yetkazib berish bo'yicha uzoq muddatli hamkorlikdan manfaatdormiz. Mazkur mahsulotlarning sotuvini Amerika bozorida muvaffaqiyatli yo'lga qo'yish orqali kompaniya xarid tovarlari hajmi va shaklini oshirgan bo'ladi. O'zbekistonning imkoniyatlarini inobatga oladigan bo'lsak, mamlakat amerikalik iste'molchilar uchun to'qimachilik mahsulotlari yetkazib berishda asosiy manbaga aylanishi mumkin. Amerika ishbilarmon doiralari vakillari boshqa ko'plab sohalarda investitsiyaviy hamkorlikni yo'lga qo'yishga qiziqish bildirmoqda. Buning uchun esa barcha imkoniyatlar yetarli. Missisipi shtati gubernatori Fil Brayant hamkorlikni qo'llab-quvvatlaydi. O'zbekiston ilg'or iqtisodiy o'zgarishlar bilan dunyoda eng tez rivojlanayotgan mamlakat hisoblanadi. Xususan, qurilish industriyasida o'sish sur'ati Amerika Qo'shma Shtatlarining ayrim shtatlaridan qolishmaydi. O'zining qulay geografik joylashuvi bilan mamlakat Markaziy Osiyo mintaqasining transport logistika tarmog'ida yetakchi bo'lish uchun barcha imkoniyatlarga ega. Men mintaqada ulkan quruqlik porti bo'lish salohiyatiga ega Navoiy intermodal logistika markazini rivojlantirishga jalb qilish uchun dunyoda yetakchi bo'lgan UPS va FedEx kompaniyasi
kompaniyalari bilan shaxsan gaplashishga tayyorman. Shuningdek, biz qurilish va temir yo'llarini modernizatsiya qilish bo'yicha O'zbekistonda qo'shma investitsiyaviy loyihalarni amalga oshirishga tayyormiz. Ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi o'zgarishlar qatorida jahon hamjamiyati mamlakatda xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlarni ham e'tirof etmoqda. Bu potensial investorlar uchun juda muhim jihatdir. Yetakchi saytlardan biri tegishli reyting sharhida shunday yozadi. Joriy yilning noyabr oyida Gallup tahlil kompaniyasi tomonidan e'lon qilingan Global Law and Order reytingi O'zbekistonning xavfsiz va huquq-tartibot idoralari aholining ishonchini qozongan mamlakat ekani haqidagi pozitsiyani tasdiqladi. Aksariyat respondentlarning ishonchi 2017 yilda boshlangan huquq-tartibot sohasidagi tub islohotlar bilan bog'liq. Ushbu yo'nalishda 2021 yilga borib 78 ta yangilik joriy etilishi kutilmoqda. Islohotlar nafaqat politsiyaning imidjini yaxshiladi, balki shaharni yanada xavfsiz qildi. Rasmiy statistikaga ko'ra, joriy yilning 1-yarmida Toshkent shahrida jinoyatchilik 18.7%ga pasaygan. Bunga xavfsiz shahar konsepsiyasining joriy etilgani sabab bo'ldi. Bugun xalqimiz shiddatli islohotlarning natijalarini o'z hayotida ko'ra boshladi va ertangi kunga ishonchi ortdi. Oldimizda turgan marralarni zabt etish oson emasligini ham bugun har bir yurtdoshimiz anglab yetmoqda. Bu yo'lda mamlakat rahbariga yelkadoshlik, ko'zlangan manzilga oson yetishimiz uchun jipslik va kamarbastalik kerak. Shundagina buyuk kelajagimizni mard va oliy janob xalqimiz bilan birga quramiz. Bu tahlilnoma dasturida yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.